Assalom azizim, mehribonlarim. Shirin so'z lutfida gavhar konlarim. Ramazon hayitingiz bo'lsin muborak. Ko'ngli bog' mehritog' jonijonlarim. Tilagim tillodan bo'lsin taxtingiz. Hamisha hamma vaqt kulsin baxtingiz. Oila deb atalgan nurli qo'rg'onda porlasin hamisha hayot shamingiz. Farzandlar kamolin ko'rib yashangiz. Yoringiz jamolin ko'rib yashnangiz. Uyingiz to'rini nurga to'ldirgan uzoq umr ko'rsin ota-onangiz. Tandir o'choqlarda olov so'nmasin. Deriza oynasi qirov bo'lmasin. Mehmonga mezbonlik qiling hamisha. Xontaxta ustiga g'ubor qo'nmasin. Yuz bilan yuzlashib sevinib yashang. Muhabbat ko'shkida sevilib yashang. Tog'lardan balandlab yig'ib savoblar. Jannat iforiga ko'milib yashang. Allohning rahmati bo'lsin bizlarga. Qalbimiz hidoyat nuriga to'lsin. Shukr kim yetkazdi qutlug' kunlarga. Hayit ayyomingiz muborak bo'lsin.